ingliz tili dunyo tiliga aylanib borishiga qaramasdan yevropani ko'plab rivojlangan davlatlaridagi kompaniya firma va ish beruvchilar ularni ishchilaridan birinchi navbatda o'z davlat tillarini so'rashyapti masalan fransiya bo'ladigan bo'lsa fransuz tili germaniya bo'ladigan bo'lsa german tili va italiyada albatta italyan tilini bilish kerak bo'ladi italiyadagi oyliklarga keladigan bo'lsak italiyada ishchilar eng kamida minimum to'qqiz yuz yevrodan maksimum o'n olti ming yevrogacha oylik ish haqi olishadi va davlat standarti bo'yicha o'rtacha oylik ish haqi uch ming yetti yuz yigirma yevro shuningdek dokxtorlarni <laughs> o'rtacha oyligi uch ming yevrodan to'qqiz ming yevrogacha advokatlarniki yetti yarim ming yevro o'qituvchilarniki esa ming yevrodan uch ming yevrogacha agarda staji va опыт ko'proq bo'ladigan bo'lsa yetti ming sakkiz ming yevrogacha ofitsiantlar ming yevrodan ikki ming yevrogacha va taksistlar ming yevrodan uch ming yevrogacha olishlari mumkin sizlar bilan asadbek bardibayevich bo'ldi keyingi videolarda ko'rishguncha chao